Yana bolalar aytgan konkursimizni ham boshlab oldik. Biz aytuvdik, aytgan va'damizda turamiz. Unda bolalar, mana sizlarga Telegram kanalidagi ko'rsataman, mana. Mana shu akkauntni qo'yamiz devdik bolalar. Shartlar pastda edi. Endi kiramizda bolalar ko'ndi. Так, birinchi bo'lib random Descarguen este juego que está bien bueno. Keyin kiramiz, mana hozir reklama bo'ldi. Jonga tegdi reklama. Ey. Randomni aylantiramizmi bolalar? Go unda. Birinchi o'rinni aniqlaymiz. Go bolalar. 3 1 2 3. Qaranglar bolalar, birinchi o'rinni topib turinglar, bitta narsani to'g'rilab bu. Birinchi Shohjahon, go bolalar, Shohjahonni Instagram birinchi bo'lib topa olamiz. Shohjahon Instagramga obuna bo'lgan. Bu video Instagramga ham, YouTube'ga ham qo'yiladi bolalar. Tak bolalar. Shohjahon topaylik. Shoh deb sek chiqara. Mana chiqdi. Uni akkaunt yutib oldingiz, brat. Yozsangiz akkaunt tashlab berardim. Ay, brat, bo'pti. Pauza. Mana pauza ham tugadi, bratlar, mana ikkinchi o'rinni aniqlayapmiz. Erkinov 080 voy. Bular mana kirib oldik pauza qilib. Hozir yozsang pauza qilib turamiz bolalar hozir. Pauza. Erkinovga yozdik, короче, bolalar. Endi uchinchisi Pubuk bro bolalar, go. Pubuk bro o'zimizni bratishka-ku demayman. Короче-da PUBG'ga kirib olaylik, gaplashamiz. Mana bolalar, PUBG'ga ham kirib oldim. Hozir bolalar ozgina vaqt ketadi endi PUBG'ga kirishga. Bratlar, ozgina vaqt kerak. Bratlar, hozir pauza qilib turaylik. Mana kirib oldik bolalar. Mana shu virus degani edi. Mana virusga hozir o'yindan chiqib ketgan ekan. Bolalar, короче-da o'zimni akkauntimda emasman o'sha. Короче-da bolalar, ana unga qo'yilgan birinchi o'rin, ikkinchi, uchta o'ringa qo'yilgan akkauntlardan bittasi mana shu bolalar. Короче-da bolalar, mana shu akkaunt PUBG bug bo'lib qoldi. PUBG bug bo'lib qoldi bolalar. Qaytadan kiraylikchi. Короче-da bolalar, mana haliyam bug bo'ldi. Endi bolalar nima qilishdi? Endi haliyam kirmaganda u. Endi bolalar, keyin men sizlarga isboti bilan ko'rsataman. Hozir o'yindan chiqibdi, hozir bo'pti bolalar. Mana bolalar tashlaganimiz, hozir tashlaganmiz bularga. Bu videoni YouTube bilan Instagramga qo'yamiz. Go.